rasulalloh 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 <laughs> ijtimoiy i̇şte, illatlar demak jamiyatni orqaga suradi insonni hayotini qiyinlashtiradi o'zi har bir inson bu dunyoga bir marta keladi imtihon dunyosi sinov dunyosi ammo mana yani shu dunyoda ham yaxshi yashash haqqi bor to'kin sochin yashash kam ko'zsiz yashash haqqi bor boy bo'lib saxiy bo'lib yashash haqqi bor bunga intiladi jamiyatning iqtisodini uning moliyaviy ahvolini yaxshilashga harakat qiladi bu narsalar esa ijtimoiy illatlarsizgina bo'ladi xolos bo'lmasa yo'q modomiki jamiyatda illat ko'p bo'lar ekan ya'ni zamonaviy tilda korrupsiya deydi buni tanish bilishchilik poraxo'rlik va hokazo jamiyat oldinga ketmaydi u mudom ortga tortaveradi tarixda bir zot o'tganlar umar ibn abdulaziz roziyallohu anhu beshinchi roshid xalifa deyishadi bu kishini ikkinchi umar deyishadi adolatdan tarix bu zotning ikki yilu besh oy hukm surganiyu ikki yilu besh oyda islom mamlakatlarini islom hududini qaysi darajaga olib chiqqanligini iqtisodiy ma'noda boshqa ma'nolarda ham tarix bunga guvoh har bir podshoh umar ibn abdulazizni hayotini o'rganishga harakat qiladi chunki fakt hujjat dalil turibdi bu zot qanday zot bo'lganligi qanday qilib ikki yilu besh oyda zakot oladigan odam topilmaydigan ahvolga olib qo'yganlar qanday qilib o'zlari xohlamasdan vazifaga kirganlar xalifalikka u kishidan oldingi xalifa bemor bo'lib o'limi yaqinlashganda o'g'lini endi u mahalda ummaviylar davrida monarxiyaga aylanib bo'lgan edi xalifalik saylanmas otadan o'g'ilga o'tardi o'g'il yoshlik qilyapti xalifalik kiyimlarini kiydirib ko'rishdi hatto kiyimlari katta osilib qoldi qilich taxt ko'rishdi qilichni sudrab qoldi shunda o'layotgan ota nomzod tanlaydi vaqtincha o'g'li katta bo'lguncha taxtni ushlab turadigan xalifalikda ushlab turadigan ikkita nomzodga to'xtaydilar ikkovlari ham qarindoshlar jiyanlar biri umar ibn abdulaziz bo'ladi va oxiri umarning diyonati ko'pligi uchun umar ibn abdulazizga to'xtaydilar to mening o'g'lim voyaga um, yetguncha sen xalifalikni bajarib turasan keyin omonatni egasiga topshirasan shunaqa kelishuv bo'ladi umar ibn abdul azizni otasi otasi ham amir bo'lgan abdul aziz umaviylardan yoshligida qattiq o'qib turgan tarbiyasiga o'qitgan madina munavvarada tobiinlarning qo'lida dars olgan umar ibn abdulaziz jumladan solih ibn kayson roziyallohu anhu asosiy ustozlari bo'lgan umar ibn abdul azizning musnat kitoblari bor hasan al basriy roziyallohu anhu aytgan aiken ekanlar biz amirul mu'minin umarning huzuriga bir qancha jamoa ulamolar mashoyihlar kirganimizda unga ta'lim bermoqchi bo'ldik unga uqtirmoqchi bo'ldik lekin uning huzuridan chiqayotganimizda hammamiz umarning shogirdi bo'lib chiqdik deganlar olim zot bo'lganlar taqvodor bo'lganlar xalifa bo'lgan kunlari ayollari ham xalifani qizi edi undan oldingi xalifani fotima degan ayol ayoli bilan birinchi gaplashadi agar men bilan yana davom yashamoqchi bo'lsang men bilan faqirona o'rta hayotga rozi bo'lishing kerak hatto butun taqinchoqlaringni ham baytul molga topshirasan illo agar xohlamasang men seni sovg'a salom bilan otangni uyiga kuzatib qo'yaman ajrashamiz deydi ana shunda fotima men siz bilan hamma vaqt birga bo'laman deb rozi bo'ladi va qulog'idagi zirayigacha barmog'idagi uzugigacha yechib baytul molga topshiradi va halifa umar ibn abdul azizning kundalik maishati uch dirham bo'lgan ekan uch uç dirham o'sha mahaldagi o'rtadan pastroq bo'lgan odamning kunlik harajati edi deydi ashaddiy kambag'aldan teparoq o'rtadan pastroq edi umar ibn abdul azizning taqvosi ana shuni taqozo qilardi bu kishini davrida bitta mamlakat emas edi birodarlar samarqandlar ham umar ibn abdul aziz davrida musulmon bo'lgan edi hudud juda keng edi qanday qilib umar ibn abdul aziz bu darajaga erishdi ulamolar o'rganganlar o'rganganlar va umumiy xulosa qilib aytadilar umarning muvaffaqiyatning asosiy sababi va nafaqat umarning har bir kishi agar bunga amal qilsa muvaffaqiyat qozonadi o'zi va robbisi orasini isloh qildi robbisi esa uni va ra'iyatni orasini isloh qildi bu umar ibn abdulaziz haqida katta bir kitob yozilsa ana shu kitobning xulosa qaymog'i shu bo'ladi yuqoridagi savolning javobi shu bo'ladi birodarlar ya'ni qanday qilib umar bu darajaga erishdi deyilsa javob shu umar o'zi va olloh orasini isloh qildi alloh uning ra'yiyati bilan orasini isloh qildi allohga toat qiladigan ota oilasi unga itoat qiladigan bo'ladi allohga itoati yo'q otaga na xotini itoat qiladi na bolalari unga quloq soladi endi bu mahalla raisi tuman hokimi shahar viloyat hokimi respublika davlat rahbari hammasi shunga bir xil agar o'zi va olloh orasini isloh qilsa u bilan ra'yat xalqni orasi isloh bo'ladi agar o'zi va robbisi orasini isloh qilmas ekan ellik yil hukm surmaydimi foydasi yo'q u natijaga erisha olmaydi bu bizni gapimiz emas u tarix so'zlagan gaplar umar ibn abdul aziz o'zi əzə va robbisini orasini isloh qilgan edi birinchi qilgan chorasi chiqargan farmoni umarning zulmga chek qo'yish bo'lgan ekan qayerda zolim voliylar bo'lsa hammasini ishdan oldi tabiiyki birinchi yo'liqqan muammo endi kadrlar muammosi bo'ldi kadr xodimlar hamma o'tirgan amirlar poraxo'r bo'lib bo'lgan korrupsioner bo'lib bo'lgan maishatga botgan zakotning mohiyati boydan olib kambag'alga berish bo'lsa ummaviylar davrida xalqdan yig'ilib amirlarning maishatga sarflanar ekan ana shunga chek qo'ydilar umar ibn abuaziz birinchi kundan saroyda ham hech qaysi amirning saroyida ham endi bundan buyog'i maishat bo'lmaydi to ma'lum bir vaqtgacha ma'lum bir darajaga erishamiz undan keyin o'ylab ko'ramiz ungacha maishat yo'q ortiqcha xarajat yo'q iqtisod qilamiz dedilar tabiiyki kadrlar muammosi paydo bo'ldi shunda umar ibn abdulaziz tog'ovatchalariga solim ibn abdulloh ibn umar roziyallohu anhuga xat yozganlar solim hazrati abdullohni o'g'illari hazrati abdulloh o'g'li solim va mavlosi nofiyani bir xil o'qitganlar mavlosi ham o'g'li ham mushtahid bo'lgan solim hazrati umarning nevarasi umar ibn abdulaziz hazrati umarning qiz tomonidan chevarasi bo'ladi shunda solimga e xat yozadilar umar tog'ajon mening maktubim sizga yetib borsa bobongizning chiqargan qonunlarni uslublarni menga yozib yuboring men hazrati umarga o'xshab hukm surmoqchiman shunda solim maktubga javob yozar ekanlar ey mo'minlar amiri menga shunday shunday hey, xatingiz keldi lekin bilib qo'yingki siz umar emassiz odamlaringiz umarni odami emas ya'ni hazrati umarday bo'lolmaysiz ammo siz taqvo qiling allohga suyaning alloh taolo siz kutmagan joydan sizga siz kutgan voliylarni yetkazib beradi deb xat yozib yubordi va umar ibn abdul abdulazizning yanayam taqvo qilishiga allohga yanayam qattiq e'timod qilishiga bu maktub turtki bo'ldi va bir birpasda kadrlar masalasini yechadi yaxshi yaxshi umarni o'ziga o'xshash taqvodor halol hokimlar amirlar paydo bo'la boshlaydi ya'ni nima uchun chunki al maru fi dini ıı, maliki degan qoida bor arablarda kishi podshosining dinida bo'ladi degan gap bor podshoh nimani nimaga qiziqsa xalq ham shunga ergashar ekan ibn sammok g'arnatiyning mashhur bir az zaharatul az zaharatul unsiya degan adashmasam allohu alam bir kitoblari bor hikmatlardan tashkil topgan zahro deydi ya'ni bo'lak bo'laklardan az zahrotul boshqa bo'lishi ham mumkin zaharosi yani to'g'ri lekin ana shu kitoblarda ibn sammak g'arnati yozadilarki sulaymon ibn abdul malik vaqtida odamlar e, bu ariq qazishlar imoratlar qurishga qiziqardi sababi xalifa sulaymon shunga qiziqardi undan keyin yazid ibn abdul malik davrida yazidning davrida odamlar maishatga qiziqib ketishdi qayerda suhbat bo'lsa ko'p xotinlik qo'sh xotinlik dunyo yig'ish boylik haqida suhbat bo'lardi sababi xalifa shunday edi umar ibn abdulazizning vaqtida esa odamlar suhbatlashganda bugun qancha qur'on o'qiding bugun ro'zadormisan ana shu haqda suhbat bo'lardi sababi xalifa shunday edi ya'ni aytadiki odamlar podshosini dinida bo'ladi deydilar umar ibn abdulaziz mana bu chora va uslublarni qo'llaganlaridan so'ng zulm ko'tarildi zulmga chek qo'yildi keyin u kishini ikkinchi chiqargan farmonlari zakotdan boshqa hamma soliqlarni bekor qilgandi soliq yukini yengil qilish deydi soliq yuki yengil bo'lsa tadbirkor daromadni yashirmaydi faqat zakotni qoldiradilar o'sha şey, zakot bilan kambag'allik masalasini hal qiladilar mana biz ham hozir davlatimizda ilgari kambag'al deyishga mumkin emas edi kambag'al deyish ham hozir bemalol aytyapmiz kambag'allikni tugatish maqsadimiz daftarlar har xil daftarlar qilindi bu borada alloh rivoj bersin bu ishimizga kambag'allik inshaalloh tugab borsin har zamonda kambag'allik bo'ladi umar ibn abdul aziz bu narsani zakotni qoldirib qolgan soliqlarni bekor qilish bilan erishgan ekanlar ha ikki yil besh oy oxiri nima bo'ldi zakot oladigan kambag'al qolmadi hamma zakot beradigan ahvolga kelib qoldi boylar qoplab pulni ko'tarib yurardi topolmasdi muhtoj odamni oxiri bozor joylarga devorlarga qoziqlar qoqilar ekan haligi qopdagi pullarni ilib ketar ekan u pullar deydi haftalab oylab turardi deydi muhtoj kelib olmasedi uni muhtojnin o'zi yo'q edi deydi ana shundan keyin ulamolar umar ibn abdul abdulazizni boshchiligida fatvo chiqarganki zakot endi afrika diyorlariga ko'chirilsin chunki zakotni naqli makruh ko'chirish makruh qilingan sababi masalan toshkentda boyini molida toshkendi kambag'alni haqqi bor toshkentda zakotni samarqandga ko'chirish makruh samarqandni boyini haqida kambag'alni haqqi bo'ladi molida ammo endi u mahal shuni taqozo qildi fatvo chiqarildi zakot afrika yerlariga islomni da'vati uchun ko'chiriladi umar ibn abdulaziz ikki yil besh oyda bunga erishganlar ammo haligi maishatga berilgan amirzodalar bu tartibotni ko'tarisholmadi umar ibn abdulazizni zaharlashdi g'ulomini bir qulini sotib olib ming dinor beramiz va ve ozod qilamiz zaharlab bersang umarni zaharlashdi zaharlanganligini bilgandan so'ng haligi qulni tutib keldilar hazrati umarni o'zi so'raydiki nega bunday ne qilding amirlar meni majburlashdi pul berishdi mana bir xalta ming dinor va ozod bo'lasan deyishdi shunda umar ibn abdulaziz pulni molga qo'y o'zing ozodsan deydilar ketaver deydilar o'zlarini jonlariga suiqasd qilgan odamni ana shunday qo'yib yuboradilar alloh rahmat qilsin umar ibn abdulazizni har bir rahbar uchun bu kishini hayoti aslida shablon bo'lishi kerak namuna bo'lishi kerak agar o'qib o'rganib amal qilsa amal qilsa olloh oson oson qiladi unga yordam beradi iqtisodiy mushkullarni hal qila olishi oson bo'ladi inshaalloh kalim rasulalloh rasulalloh rasululloh